Ramazon oyining fazilati va bu oyni qanday o'tkazishimiz kerakligi haqida eslatma qilsangiz. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ba'd. Bu hammamiz uchun juda ham muhim narsa bunu bilishimiz. Xosatan bugungi kunda Ramazon oyining fazilati va uni qanday o'tkazishimiz kerakligi ekanligi. Avvalambor bilishimiz kerakki, hammamiz bilgan narsalardan bu roza bu farz. Alloh subhanahu va taoloni bizga mu'minlarga farz qilgan va mu'minlar deb xitob qilib aytgan narsalardan. Alloh taolo Qur'onda aytadiki: "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus-siyamu kama kutiba alal-lazina min qablikum la'allakum tattaqun." Ey iymon keltirganlar, sizlarga roza farz qilindi. Sizlardan oldingilarga ham qanday farz qilingan bo'lsa, ularga farz bo'lgani kabi sizlarga ham roza farz bo'ldi. Shoyatki sizlar taqvodor bo'lsalaring dedi. Demak, bu rozani Alloh taolo aytayaptiki, oldingi ummatlarga ham farz qilganligi. Mana bu bizga bir shijoat beradiki, bu faqat bizga emas, boshqalar ham bu ishlarni qilgan ekan. Alloh subhanahu va taolo bu amalni yaxshi ko'radiki, boshqa ummatlarga ham, bizga ham, hamma ummatlarga bu narsani o'zi farz qilganligi. Lekin ular xuddi bizga o'xshab Ramazonni bo'lganmi yoki boshqa oylarda tutganmi, qanaqa tartibda tutgan, Allohu a'lam. Alloh taolo aytadiki, "Likulli minkum shir'atan va minhaja." Ya'ni sizlardan har birlaring uchun biz shariat va manhaj qilib berdik. Har bir ummatda o'ziga xos shariati va manhaji bor. Shuning uchun roza umuman olganda ularda ham bo'lgan, ya'ni bizda ham roza bor, lekin uni tutish kayfiyati qanaqaligi va vaqt o'laroq bir-biridan farq qilishligi mumkin. Muhimi bu roza boshqa ummatlarga farz bo'lgani kabi bizga ham farz qilindi. Alloh taolo bu rozani bizni mu'minligimiz bilan chaqirib aytayapti. Ey iymon keltirganlar, sizlarga roza farz qilindi. Roza farz qilishdan maqsad o'zi taqvodor bo'lishimiz. Oyatda davomida Alloh taolo aytadiki, la'allakum tattaqun, ya'ni shoyatki sizlar taqvodor bo'lsalaring degan. Demak, rozadan asosiy maqsad o'zi bu ummatda nima taqvodor bo'lishiga. Bu oyda Alloh taolo rozasini farz qildi. Kechqurun qiyomlarni Alloh taolo shariat qildi. Kunduzi roza tutishni shariat qildi. Bu roza oyini muborak oy dedi. Mana Alloh taolo biz Qur'onni muborak kechada tushirdik dedi. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Biz Qur'onni laylatil qadrda tushirdik degan. Boshqa oyatda inna anzalnahu fi laylati mubaraka. Biz buni muborak kechada tushirdik dedi. Demak, Ramazon kunlari muborak kunlar. Laylatul qadr muborak kecha. Buni kunduzlari ham muborak, kechalari ham muborak. Buni fazli boshqa oylardan fazli bir qancha dalillarda, oyat, hadislarda bu narsa sabit bo'lgan. Va yana eng katta buni amalni farqi, boshqa amallardan farqi, roza islomda rukunlardan 5 ta rukundan bittasi. Xuddiki namoz kabi, zakot kabi, roza, haj, mana bular va iymon kalimasi, mana bular hammasi islomni 5 ta rukuni. Rukun deganda shu mana shu islomni ko'tarib turadigan narsa. Bu bo'lmasa islomi tushib ketadi degani. Bu deganiki, rozasi yo'q odamda islomi bo'lmaydi. Namozi yo'q odamda islomi bo'lmaydi. Zakoti yo'q odamda islomi bo'lmaydi. Roza shunchalik muhimligidan bu islom arkonlaridan deyildi. Ma'lumki, arkon xuddiki uyni ko'tarib turadigan asosiy ko'tarib turadigan betonlari bo'ladi-ku. Ichida armaturalar qo'yib qilinadi, keyin uni ustiga tom qo'yiladi, uni ustiga uy quriladi. Ana shu ko'tarib turadigan asosiy ustunlari bo'ladi. Ana u bo'lmasa islom odamda islomi bo'lmaydi. Xuddi shunday mana shu nima ham roza ham islom arkonlaridan bo'ldi. Bu juda ham muhim amallardan. Rozani Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'rishini xabar berdi. Alloh taolo aytadiki, hadis qudusida meni bandamda hamma qilgan amali o'ziga illo roza meniki. Men u rozasi uchun o'zim mukofot beraman. Ana ajzi bihi degan. Men u rozasiga o'zim mukofot beraman. Ya'ni bu uni shunchalik ajri ko'pligidan Alloh subhanahu va taolo buni maqtab, bu amali menga dedi. Va bu haqda, roza haqda juda ko'p hadislar kelgan. Bularda hozir hammasini bu nimada aytishimiz emas, lekin asosiy maqsad rozadan taqvo hosil bo'lishi, bu muborak oy ekanligi. Bu oyni biz fursatin g'animat bilishimiz kerak. Bu mana shu oyga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Qancha-qancha bizdan do'stlarimiz, birodarlarimiz shu vaqtgacha o'tib ketdi, bu rozalarga yetib kelmadi. Mana shu rozaga Alloh taolo meni yetkazyapti, alhamdulillah. Alloh taolo o'zi nasib qilsin bu rozani o'zi xohlaganday tutib, taqvodorlardan bo'lib chiqishni, gunohlardan mag'firat bo'lib chiqishni Alloh taolo nasib qilsin hammamizga.
Mana bu fırsatda biz g'animat bo'lib qolishimiz kerak. Har bitta soati, har bitta vaqti ro'zaniki g'animat bo'lish kerak. Bu narsada eng muhim aytmoqchi bo'lgan narsamiz ro'zani nimaligini tushunganimizdan keyin, ro'zani nima qam amal ekanligini tushunganimizdan keyin shuni bilishimiz kerakki, ro'zadan asosiy maqsad taqvo hosil bo'lish. Alloh subhanahu va taolo bizga halol narsalardan saqlanishni aytdi ro'zada. Ovqat yeyishdan, suv ichishdan va shahvatdan, ayollarga yaqinlik qilishdan qaytardi. Odam bu narsalardan qaytib, ma'lum bir soatdan, ma'lum bir vaqtgacha, ya'ni bu subh kirgandan boshlab to quyosh botgungacha odam mana shu narsalardan tiyilish kerak ekan. Endi bu deganiki, haloldan tiyilgan odam haromdan tiyilmaydimi? Eng asosiy narsa ro'zador odamga hissiy ro'za ochuvchi narsalardan saqlangani kabi ma'naviy ro'za ochuvchi narsalardan ham saqlanishlik kerak. Mana hadis qudusida Alloh taolo aytadiki, yoki hadisda aytilgan, Rasululloh rivoyat qilgan hadisda, kim agar yolg'on gapini va yolg'onga amal qilishini tashlamasa, uni yemoq ichmoqni tark qilishida Alloh taologa hech ehtiyoj yo'q. Idallam yada'il mar'u qawla zur wal amala bih falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Odam yolg'on gapirishdi va unga amal qilishni tashlamas ekan, uni yemoq ichmoqni tark qilishdan Alloh taologa hech ehtiyoj yo'q degan. Biz roza tutish degani faqatgina falon soatdan falon soatgacha yemay ichmay o'tirishni tushunib qolmaylik. Roza tutishdan maqsad Allohga to'at. Mana shu to'atni Alloh taolo bizga mukammal bir oyda to'at oyi qilib berdiki, chiniqib bir yilga yetarli oziqani, taqvoni o'zimizda hosil qilishimiz uchun. Buning uchun bizga yordamchi narsalarni Alloh taolo shariat qilib berdi. Yordamchilardan qarang, bizga kunduzi roza tutishda aytgani kabi kechasida qiyomda turish, taroveh namozlarini o'qish, tahajjud namozlarini o'qish, mana bular. Undan keyin yana Alloh taolo yordamchi qilib turib aytdiki, Ramazon oyi kelgan paytda jannat eshiklari ochiladi dedi. Bu deganiki, jannat amallari osonlashtiriladi odamlarga. Nima amal qilsa qalbi ochilib, bir barakotli bo'lib, ishlari yaxshi o'ngidan kelaveradi. Dozaq eshiklari yopiladi, ya'ni dozaqqa olib boradigan yo'llar yopiladi. Va haqiqatda ham do'zax eshiklarini Alloh taolo yopib qo'yishi, o'zi Qodir zot buni ochiq xabar beryaptiki, do'zax eshiklari yopiladi va buni lozimidan tushuniladiki, do'zaxga olib boradigan yo'llar ham to'silinadi va yana shaytonlarni, katta-katta shaytonlar zanjirband qilinadi. Mu'minlar amalga oson bo'lsin, o'sha bir oy davomida katta-katta shaytonlar baylab qo'yiladi. Bu degani hamma shayton baylab tashlanadi degani emas bu. Chunki rivoyatlarda kelgan maradatu shayatin, shaytonlarni katta-kattalari zanjirband qilinadi degan. Allohning yordami bu. Ya'ni oyni barakasi, bu oyni barakasi va shaytonlarning kishan zanjirband qilinishi, jannat eshiklarini ochilishi, do'zax eshiklarini yopilishi, kunduzida roza yemay, yemoq ichmoqdan odam tiyilishda ich toza bo'ladi. Odamni badani yengil bo'ladi. Toza bo'lgandan keyin qalb nima bo'ladi? Yengil bo'ladi-da Allohga bog'lanadi. Va shu bilan keyin kechasidagi o'qiladigan namozlar, mana bu narsalar taqvoga olib borish kerak. Endi odam soatiga qarab o'tirib turib, o'sha og'iz ochish paytidan bo'lgandan birdan bir-biriga nos bergan, sigaret bergan, sigaretlarni tutatib bergan, shoshilib qo'llari qaltirib sigaret chekib qolsa, bu nima qildi bu odam? Bu nima yemay ichmay nima uchun o'tiribdi? Taqvo hosil bo'lsin deb. Endi xuddiki o'sha soatgacha gunoh qilmay turinglar-da, bo'ldi bandalarim, gunoh qilaveringlar sizlar deganda emasmi bu narsa? Mana shu narsaga biz e'tibor berishimiz kerak. Hozir hadisda aytganimiz kabi yolg'on gapni gapirish va yolg'onga amal qilishni tashlamas ekan, uni yemoq ichmoqni tark qilganida Alloh taologa ehtiyoj yo'q degan. Ro'zani ochvaruvchi amallar ikki xil bo'ladi. Birinchisi, biz asosiy savol-javobimiz, hozir bundan keyingi savol-javobimiz oladigan savollarimiz, o'ylaymanki, bu ko'pincha o'sha birinchi nimada bo'ladi, hissiy ro'zani ochvorgan. Masalan, ukol olsa ro'za buziladimi yo'qmi? Hijoma qilsa ro'za buziladimi yo'qmi? Yoki masalan qussa ro'za buziladimi yo'qmi? Surma qo'ysa ayollar ro'zasi buziladimi? Atropa sepsa ro'za buziladimi? Taomni tadlab nima ta'mini ko'rsa ro'za buziladimi? Ovqat nima qilganda, tarot qilganda g'arg'ara qilsa ro'zasi buziladimi yo'qmi? Bu narsalar hammasi hissiy ro'za ochuvchi narsalar. Lekin biz asosiy diqqat qilishimiz kerak bo'lgan narsa, e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa ma'naviy ro'za ochadigan narsa. Bu deganiki, inson g'iybatdan saqlanish kerak. Inson tuhmatdan saqlanish kerak. Inson gunoh gapni gapirishdan, yolg'on gapni gapirishdan, yolg'onga amal qilishni tark qilish kerak. Bo'lmasa o'sha savob, inson shuncha qiynalib tutgan
ro'zasi nima bo'ladi endi? Inson ro'zani qiynalib tutsa-da, borib o'sha bilan gunoh bilan ro'zasini ochsa. Masalan, ayting bir odam ro'za tutdi-da, ro'zasini aroq ichib ochib yubordi. Ro'zasini ochdi, aroq ichib ochib yubordi. Ro'zasini aroq bilan ochyapti. Ro'zasi nima bo'ldi? Bitta faqihdan so'rasangiz, kumbotgandan keyin ichdimi aroqni? Ha, kumbotgandan keyin ichdi. Kumbotgandan keyin ichgan bo'lsa bo'ldi, ro'zasi maqbul deyishi mumkin. Lekin uni ajri nima bo'ldi? Bu hadisga qarang, agar yolg'on gap va unga amal qilishni tark qilmas ekan, uni yemoq ichmoqni tark qilishida Alloh taologa hech qanday ehtiyoj yo'q dedi. Mana shu narsaga biz e'tibor berishimiz kerak. Shuning uchun biz butun vujudimiz bilan bugungi kundan boshlab ro'zaga tayyorlanishimiz kerak bo'ladi. Ro'zaga tayyorlan, xuddi mana hajga borayotgan odam, umraga borayotgan odam oldindan tayyorlanadi, odamlardan so'raydi, borib kelganlardan so'raydi, nimalar qilishim kerak, nimalar olishim kerak, nimalarga e'tibor berishim kerak. Biz bir oy davomida qiladigan amalimiz, o'shanda eng asosiy e'tibor berishim kerak bo'lgan narsa nima? Qanday qilib turib men ro'zani yaxshi o'tkazaman? Qanday qilib turib mana shu bir oydan mukammal foydalanaman? Mana bu narsa hammamiz uchun juda ham muhim bo'lgan narsalardan. Buni inshaalloh bir ro'zani ahkomlariga kirishganimizda, masalan, nima ro'zani ochib yuboradi, qachondan qachongacha bo'lish kerak, bir necha yildan beri bir necha marotaba gapirilgan narsalar bular. Inshaalloh yana takror bo'lsa ham bu savollarga javoblar beramiz. Oldindan ham bu savollarga ko'piga o'z javob bergan edik biz. Ya'ni ro'zani ochadigan nimalar bo'ladi, nimalar mumkin, nima mumkin emas ro'zador odamga. Lekin men aytmoqchi bo'lgan narsam, ro'zani asosiy narsa ro'zadan taqvo hosil bo'lishi. O'sha taqvo hosil bo'lishi uchun Alloh xohlaganday ro'zani tutishimiz kerak. Ro'za o'zi asl lug'atda imsak, ya'ni bu tiyilish degani, tark qilish degani. Tark qilish degani, masalan, biz ro'za deganda hozir yemas, yemay, ichmay to kumbotgincha turish va ro'za deganda tarovihni tushunamiz. Ro'za deganda xatmi Qur'on qilishni tushunamiz. Ro'za deganda sadaqotlar berish, mana keyin fitr sadaqasini berish. Mana bular hammasi tark emas, bular fe'l. Bular ish harakat. Asosiy ro'zani mohiyatining ichiga kirmaydi bular. Va yana itikof, mana oxirida itikofda Alloh taolo shariat qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam itikofda o'tirdilar asrul avoxirda. Bu ham yana ham ro'zador odamga kuch beradi. Endi masalan boshdan bosh Qur'on o'qish tilovati bilan butun yolg'on gunohlar ishlarni tark qilishi bilan odam ro'zani boshladi, qalbini tozaladi, Alloh taologa tavba qildi. Mana shunday qilib turib ro'zani tutib bordi, 20 kunligiga borgandan keyin itikofga kirsa yana ham kuch beradi. Xuddiki haligi marraga yetib kelmoqchi bo'lgan odam musobaqalarda juda ham tezlashib ketadi-ku. Masalan, ta'bir joiz joiz bo'lsa, o'shanga ham o'xshaydi. Ya'ni mu'min kishi o'sha oxirrog'ida yana ham bel bog'lashi. O'sha uchun boshdan bosh g'ayratini so'ndirib qo'ymasdan odam kuchini oxirroqga to'plab borishi juda ham ya'ni e'tiborli bu narsa. E'tikofda o'tirishi, bu e'tikofda o'tirganda o'ziga yarasha e'tikofni fiqhi bor. Erga o'tirib, telefon chuqalab, bemaza narsalarni ko'rib, qayoqda bir lag'u gaplar bilan gaplashib, uxlab o'tkazib yorsa maqsad hosil bo'lmaydi. Maqsad nima yerda? Nima uchun e'tikofda o'tiribdi odam? Maqsadki, mana shu bir oy ichida biz qalbimizni poklab olishimiz kerak. Qilgan gunohlardan tavba qilib, mana shu oydan onadan tug'ilganday pok holatda chiqish maqsad. Halol narsalarni tark qilishimizdan avlo harom va makruh narsalarni tark qilishimiz emasmi? Masalan, kim hamma bu narsani aqlli odam tan oladi. Masalan, suv halol ichish, lekin o'shani Alloh taolo harom qildi. Suv ichishni harom qildi. Endi bo'ldi, quyosh botgandan keyin bir sigaret chekur, nosotaver desa yoki masalan Ramazon oyida gunoh ish qilib yurishlar, mana bu narsa nimaga dalolat qiladi? Bu narsa betavfiqlikka. Ramazon oyi kelib, Ramazonda ro'za tutmay yurgan odam betavfiq odam. U Alloh taoloning tavfiqida mosuvo bo'lgan odam. Alloh unga tavfiq bersin, Alloh taolo hidoyatlasin. Unga ham xuddi boshqa mu'minlarga yo'l ko'rsatganday, ularga ham Alloh taolo yo'lini ko'rsatsin. Xullas, Ramazon oyiga kirib kelyapmiz mana. Biz uchun nima qilishimiz kerak? Birinchi o'rinda biz qilishimiz kerak bo'lgan narsa tavba qilishimiz kerak. Mana shu shuncha paytdan beri gunohkor bandamiz. Qancha gunohlar qildik, Alloh taologa isyon qildik, Allohning hududlaridan oshib o'tdik bilib bilmay. Robbim bu gunohlarimizni kechirsin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, Ramazon Ramazongacha gunohlarga kafarat. Ramazon Ramazongacha gunohlarga kafarat agar gunoh kabiralardan saqlansa deyilgan. Demak, bu kafaratligi gunoh sag'iralarga bo'ladi. Ramazon oyini Allohga iymon keltirib, savob umidida tutsa gunohi kechiriladi. Ramazon oyida Allohga iymon keltirib, savob umidida qiyomida tursa, qiyomillayli taroveh namozlarida
günahı keçiriladi. Kim Laylatul Qadr'da eğer Allah üçün türse kıyamda onu günahı keçiriladi. Bana şunca faziletli var. Günahı keçirilişi, mağfiret kılışı, bu ayda rahmetler nazil buluşu. Her günü Ramazan'da Allah Teala tamamından bir cerçe cerse alıp durarken, ey yakşilik kılıcı adam, hareket indiki, ey yamanlık kılıcı adam, til ya bagiyel hayri fe akbil ve ya bagiyel şerri fe aksirdim. Ey yakşilik kılıcı adam, gayret kı. Gayret kı, bu sanaklı küller. Allah Teala Ramazan hakkında etken de etti ki, ayyâmen ma'dûdât, bu sanaklı küller dedi. Şunçalik tiz utip giterdi ki, Ramazan'da boşladık, etteki karısı hayttip durgen bulamız. Yani bu şunçalik ayyâmen ma'dûdât, utip gitip kaladı, bu fırsat bu. Bir ay mesela, kem vaktmez o zaman da öyle gendi. Lekin cüda hem tizlik bilen utip gitip kaladı, bu Ramazan'da bizde tehergarlığımız, fakat üyümüzde yağını, göçtü, başka narsanı gamla koyuş bilen bulması gerek. Bu narsalar uzu, buganıca buluradı, bundan qayta teskarisiga bu narsalarni Ramazonda kamaytirish kerak chunki bu bizni yemoq ichmoqda qattiq e'tibor berishimiz. Masalan, ikki mahal odam tartibli ovqat yeb turaversa, bostirib-bostirib ovqat yeyversa bu hazm ham bo'lmay, odamning qalbi shu bilan mashg'ul bo'lib qoladi-da Ramazondan hosil bo'ladigan natijaga erisha olmay qolamiz. Buning uchun o'sha yemoq ichmoqlarni kamaytirishimiz kerak bo'ladi. Eng avvalambor tavba qilishimiz kerak. Chin qalbdan hozirdan tavba qilaylikki Rabbim bizi günahlarımızı hammasını keçirsin. Hadiste keladi, Hasan hadis deyilgen, اَتَّعِبُ مِنَ الزَّنْبِي كَمَنْ لَذَنْبَ لَهُ Günahıdan tavba kılgen adam, kuttu günah yok adam de bo'ladi. Günahımızga tavba kılaylik, Allah Teala hemen günahı keçiremendi vaadi vergen. Nima günah bo'lsa, o şirk mi, başka mı, uğurluğu mu, mütahamçilik mi, hıyanat mı, Allah keçiredi. Fakat siz bilen bende ortasındaki, oldu bir de haklar bo'lsa, hakkını vereyin, hakkı bor bo'lsa, o keçirilmeydi. Haklar bo'lsa, qarzingiz oldi berdingiz bo'ladimi? Yoki birovga zulm qilgansizmi? Bandasini haqqini albatta berib qutulasiz. Ammo siz bilan Alloh o'rtasidagi, biz bilan Alloh o'rtasidagi gunohlarni Alloh taolo va'da bergan kechiraman deb. Ana shuning uchun birinchi o'rinda biz hozir fursat tavba qilaylik. Robbim kechirsin. Alloh taologa tavba qilamiz. Alloh taolodan mag'firat qilishini, gunohlarimizni kechirishini, o'zining rahmatini bizni ustimizga yog'dirishini mag'firati bilan o'rab olishini Alloh taolodan so'raymiz. Chin qalbimizdan Alloh taologa tavbatan nasuha bilan Alloh taologa tavba qilamiz. Keyin harakatni boshlaymiz. Bu yoqiga endi iloji boricha biz gunohlarni kamaytirib, qo'limizdan kelgancha yolg'on gap gapirishni tashlaymiz. Yolg'on gap gapirish, amal qilish, bu narsalarni tashlaymiz, ro'zamizga putur yetmasin. Shu bir oy ro'zani yaxshi tutaylik, bu bir kun emas, ikki kun emas, 10 kun emas, bir oy yolg'on gap gapirishni tarqilishga harakat qilsak, o'z-o'zidan o'sha bizga tabiatlanish bo'lib qoladi. Va keyin namozlarga, jamoatlarda namoz o'qish, namozlarga jiddiyroq e'tibor beramiz. Uyquni kamaytiramiz. Uyqular o'sha tartiblashtirish va uyquni iloji boricha bir oy hech narsa qilmaydi, g'ayrat qilib turib uyquni kamaytirish va o'zimizga vazifa qilib olishimiz kerakki, Qur'on o'qishga. Har kuni masalan qancha o'qiyorasiz siz? Ishingiz nima? Qancha ishlaysiz va qachon dam olasiz o'zingizga yarasha vazifa qiling Qur'onni ko'p vazifa ko'p avormang bajarilmay qolishingiz mumkin qancha qila olasiz o'sha qila olganingizcha Qur'on tilovatini albatta o'zingizga vazifa qiling chunki bu oy Qur'on oyi Shahru Ramadon allazi unzila fihi al-Qur'an bu oy shunday oyki bunda Qur'on nozil qilindi bu ulamolar hammasi ittifoqi shuki Ramazon oyi Qur'on oyi Ramazon oyi Qur'on uchun xuddiki Qur'on uchun atalgan oyga o'xshaydi. Muhaddislar ham, ulamolar ham, fiqh ulamolari ham Ramazon oyi kelganda fiqh darslarini, boshqa hadis darslarini to'xtatib, Qur'onga o'tirishadi degan, o'tirishardi degan. Demak, mana bu oy Qur'on oyi. Biz Qur'onni ham tilovat qilishimiz, ham uni tadabburi va uni ma'nolarini o'rganishga harakat qilishimiz. Inshaalloh Allohning izni bilan, Allohning fazli bilan Alloh nasib qilsa harakatimiz bor. Qur'on tafsirini qilamiz sizlar bilan inshaalloh birga bo'lamiz degan umiddamiz Ramazon oyida. Mana bu darslarda ham agar e'tibor bilan eshitib borilsa, bizda ham maqsadimiz shuki, Ramazonni Qur'on bilan o'tkazish, Qur'on ma'nolarini tadabbur qilish, o'shani Qur'onni maqsadlarini bizning qalblarimizga qanday joylashtirishimiz. Mana shu haqda inshaalloh suhbatni o'tkazamiz Ramazon oyida. To'liq Ramazon oyi Qur'on darslarimiz bo'ladi. Demak, birinchi o'rinda tavba qilamiz. Ikkinchidan vaqtlarimizni tartiblashtirishimiz kerak. Uxlash vaqtimiz va rejalashtirishimiz bularda. Undan keyin Qur'on vazifasini o'zimizga qo'yishimiz kerak. Keyin
ağzımızdan çıkaydıken gapga juda ham e'tiborli bo'lishimiz, g'iybatdan tiyilishimiz. Bu narsa o'rganib qolganmiz. G'iybat oddiy narsa bo'lib qolgan majlislarda boshqa bir-birimizga eslataylik. Eng katta yordam berayotgan narsa bir-birimizga eslataylik. Eslatgan odamdan xafa bo'lmaylik. Ya'ni eslatsak birodarlar ro'zamiz. Ro'za og'iz bilan bunaqa gaplar gapirmaylik. Nima uchun ro'za tutyapmiz? Siz halol narsadan yemoq ichmoqidan tiyilib turib, birodarni go'shini yeb tursangiz, ro'zangiz ochilib ketmaydimi? Fiqhda ochilib ketmaydi, lekin Allohning huzuridachi Allohning huzurida ro'za ochilib ketmaydimi? Mana hadisda keladi, aftaral hajim val mahjum. Rasululloh aytdilarki, hijoma qiluvchi ham, hijoma qildiriladigan ham ro'zasi ochildi. Shunda hijoma ro'zani ochadimi degan savol paydo bo'lgan. Hijoma ro'zani ochadimi? Imom Ahmad mazhabida shu hadisda zohiridan bo'ldi, ro'zasi ochiladi, kim hijoma qilsa ro'zasi ochiladi degan. Jumhur ulamolar aytganki, yo'q, ro'zasi ochilmaydi. Bu hadisda aytilgan narsa ular ikkovi g'iybat qilib o'tirgan bo'lgan. Hijoma qiluvchi ham, qildiruvchi ham ikkovi bir-birini kimdir g'iybat qilib o'tirgan bo'lgan. O'sha g'iybat qilib o'tirganda bu ro'zasi ochilib ketdi degani savobidan mahrum bo'ldi deb tushunamiz degan. Chunki Rasulullohning o'zlari va Anas rivoyatida keladi, ihtajama nabiy sallallohu alayhi vasallam va huwa soim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ro'zador bo'lib hijoma qildirdilar. Demak, o'zlari ro'zador holatda hijoma qildirdilar. Demak, ro'za ochilmas ekan degani. Hijomachilarning ro'zasi ochilib ketdi deganlari ikkovi g'iybat qilib o'tirgan bo'lgan, o'sha bilan ochildi deb jumhur ulamolar bu hadisda yo ta'vil qilib shunday tushunamiz yo bo'lmasa bu hadis mansux deganlar. Demak, inson halol narsadan saqlangan odam o'zini birodarining go'shini o'lgan holatda yeyishi ro'zasini ochvormaydimi uni? Mana Alloh taolo aytadiki, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. Sizlarda bittalaring o'zini birodarining go'shini o'lgan holatda yeyishini yaxshi ko'radimi? Xohlaydimi shuni? Kim istaydi buni? Sizlar buni yomon ko'rasizlar. Demak, bundan taqvo qilinglar. Ro'za oyi taqvo oyi. Mana shunday bir-birimizga eslataylik. G'iybat bo'lgan paytda bir-birimizga eslataylik. Yolg'onga o'rganib qolgan odam, masalan, to'g'ri gapirsa ham bo'laveradigan joylarda ham yolg'on gapiraveradi, tijoratini o'tkazish uchun. Bir narsa qaydasan? Uyda turibdingiz, yo uydamasdim-da men. Yoki telefoningizni eshitmay qopman deydi, masalan, oddiy narsa, telefon ko'rmay qopman, SMS'ingizda telefoningizni eshitmay qopman. Oddiy yolg'onlar bo'lib qolgan odamlarga. Mana bu narsalar bizni ro'zamizni ochib yuboradi bu. Qachon ochadi? Bu deganiki, ro'zasi ochildi, bu bo'lmaydi degani emas bu. Lekin ro'za Allohning huzuridagi ro'za, Alloh qabul qilayotgan ro'za bunaqa bo'lmaydi degani. Ro'zamiz to'liq komil bo'lsin desak, hozir imkoniyat bor, hammamizda imkoniyat bor. Tavba qilib, mana shu gunoh kabiralardan tavba qilaylik. Gunohi sag'irlardan tavba qilaylik. Buyog'iga ro'zamizda shu narsalardan saqlanaylik. Yolg'on gapirishdan, g'iybat qilishdan, birovga tuhmat qilishdan, yomon fahsh gaplarni gapirishdan, birovlarni ranjitadigan gaplar gapirish, orani buzadigan gaplar gapirish, mana bu narsalarni tarqilaylik. Qur'on o'qishga o'zimizga vazifa qilaylik. Bu oylarda yaxshilik oyi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sunnatlariga qarasak, kana nabiy sallallohu alayhi vasallam ajvadan nas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eng odamlarning sahiysi edilar. Va kana ajvadu ma yakun idza jaa ramadon hina yalqahu jibril. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam agar ramazon kelsa, ramazonda jibril bilan yo'liqib, jibril bilan Qur'onni dars qilardilar Rasululloh. Ana shunday paytda juda ham sahiy bo'lib ketardilar degan. Xuddiki Rasulullohning saxovati va kana juduhu sallallohu alayhi vasallam karrihil mursala. Rasulullohning saxovatlari xuddiki esadigan shamolday edi. Hech nimani qoldirmay hammaga tiyadi. Hech kim Rasulullohning saxovatidan quruq qolmasdi. Biz uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamda chiroyli namuna bor. Rasulullohga o'xshashga harakat qilaylik. Bu umrimiz juda ham qisqa. Balkim bu yilga biz bo'lmasmiz. Balkim bu yilga ichimizdan ko'pchilik odamlar bo'lmas. Balkim mana shu Ramazonimiz biz uchun oxirgi Ramazon bo'lar, Alloh biladi. Lekin bu Ramazonni shunday bir mukammal tutishga harakat qilib Allohdan so'raylikki, Alloh taolo bu ro'zalarimizni qabul qilsin, o'qiydigan namozlarimizni qabul qilsin, beradigan zakotlarimizni Alloh qabul qilsin, yaxshilikni ko'paytiraylik. Qo'limizdan kelgancha yaxshilik qilaylik. Allohning jarchisi har kuni jar sotib turar ekan, ey yaxshilik qiluvchi odam, harakatingni qil, g'ayrat qilgin. Ey yomonlik qiladigan odam, tiyil. Yomonlik qiladigan odamlar mana shu oyiga olib kelib turib yomonliklarini yig'ib qo'yadi. Teleseriallarni o'sha paytiga yig'ib turadi, o'yinlarni shu paytiga yig'adi, musulmonlarni chalg'itish uchun, odamlarni fikrini ya'ni namozlardan chalg'itish uchun, ro'zalardan chalg'itish uchun bu narsaga qo'ldan kelgancha shaytonni, shaytonvachchalari, askarlari qilyapti. Lekin Alloh subhanahu va taolo biz uchun shuncha katta fursatlarni berdi.
cehennem eşiklerini yaptı, cennet eşiklerini açtı. Şeytanlarını zancirband kıldı, carçiler koydu, kliler, hareket kliler deyip durup, Allah Teala ruzanı farz kıldı, bizge şüncelik bir rahmetler de açı verdi. Ramazan'da uzun bir havası var. Ramazan'da uzun bir hidi var, onu bir katta bir adamlarga bir kuşki var. Şunday bir adam bunu bir bahresini aladı ki, Ramazan kelgandan keyin adam bunu his kıladı. Allah Teala'nın rahmeti nazil bo'layotganligini adam o'zi his qiladi hamma odam buni. Mana bu narsa Allohning fazli. Shuning uchun ko'p Qur'on tilovat qilishimiz, Qur'on darslarini albatta eshitishimiz, bir-birimizni yomonliklardan qaytarishimiz, iloji boricha o'sha narsalardan tiyilish, g'ibatdan, yolg'ondan, yonimizdagi bir-birlarimizga yordam berishimiz, yordam birov sizni agar eslatsa unga xafa bo'lmasligimiz kerak. Nimaga siz aqlli bo'lib qoldingmi emas? Bir-birimizga yordam beraylik, nimagaki mana shu oyda mukammal bir roza bilan chiqaylik. Roza ochishi bilan gunohni boshlayvermaylik. Mana bu narsa, ya'ni bir oy davomida shunday tursak, kechasini qiyomlarda, tarovihlarda, tarovih o'qiganlarda mukammal namoz o'qishga harakat qilaylik. Bu soatga qarab turib, soatni tezroq o'tib ketishini harakatida emas. Qanday qilsak tezroq o'tadi, necha minutda o'qidik, necha minutda o'qidik emas. Qiyomlarda uzun-uzun qilib o'qiylik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'qiganlarda o'qiylik. Bu bizga yordam beradi. Bu Qur'onni qorini qiroatiga iloji boricha xayolimizni bo'lmaylik. Namozga e'tiborliroq bo'lib turib, tarovih namozlariga, jamoat namozlariga avvalan bor. Keyin tarovih namozlarida qatnashaylik boshdan oxirigacha. Gunohimiz mag'firat bo'lishi va'da qilingan inshaalloh. Va keyin oyna nimasida oxirgi 10 kunligiga kelganda inshaalloh yana ham biz suhbatimiz davomida balki eslatarmiz. E'tikof masalalari bor. E'tikofga kirish, uni odoblari E'tikofda agar kimda imkon bo'lsa e'tikofga kirib, u yerda yana ham g'ayrat qilish va agar yana ham imkon bo'lsa kimda Ramazon oyida umra qilish. Ramazon oyida umra qilish Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga haj qilgan savobi bo'lar ekan. Rasululloh aytdi muttafaqun alayhi hadisda kim agar Ramazonda umra qilsa men bilan birga haj qilgandek bo'ladi dedilar. Mana bu katta bir ajr umra qilish va zakot berish, odamlarga ihson qilish, yetim yesirlarni, miskinlarni, bevalarni holatini so'rash. Mana bu narsalardan qo'limizdan kelgancha bu oylarda yaxshilikni qilib qolaylik. Alloh taolodan qo'limizdan kelgancha taqvo qilaylik. Alloh taologa shukr qilaylik mana shunday kunlarga yetkizganiga. Alhamdulillah Alloh subhanahu va taolodan so'rab qolamizki, Alloh taolo bu muborak oyda barakotidan benasib qilmasin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar, agar Ramazon kelib, Ramazondan gunohi kechirilmasdan shu oydan chiqsa burni yerga chiqarsin dedilar. Jibril alayhisalom shunday duo qildilar, Rasululloh amin deb turdilar. O'shanaqalardan bo'lib qolmaylik, mahrum bo'lgan odamlardan bo'lib qolmaylik. Ramazondan ikkita odam chiqadi. Bittasi mahrum, bittasi rahmatga o'ralgan, burkangan, gunohi kechirilgan odam. Uchinchi odam yo'q ekan. Biz qaysidan bo'lishga harakat qilamiz? O'sha boyakiday mahrum bo'lgan, betavfiq odam deymi yoki rahmatga burkangan holatda, gunohlari mag'firat bo'lgan holatda chiqishni xohlaymizmi? Albatta shu. Hammamizning niyatimiz shu. Shuning uchun hozirdan fursat bor. Boshdan shuni harakat qilmadik-da, birinchi kundan shu harakat qilmadim-da deb qolmaylik. Hozirdan fursatimiz bor, birinchi kundan boshlab g'ayrat qilamiz, inshaalloh belimizni bog'laymiz. Ramazon ro'zasini Alloh taolo xohlaganday tutishga, qanday Alloh xohlagan bo'lsa, Alloh taolo o'shanday qilishni nasib qilsin, Alloh taolo o'zi tavfiq bersin. Biz harakat qilsak, Alloh taolo o'zi barakat beradi, o'zi tavfiq beradi inshaalloh. Alloh taolo va'dasi bor. Alloh aytadiki, "Valladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Bizning yo'limizda jihod qilib harakat qilgan odamlar biz ularni o'zimizning yo'limizga yo'llaymiz degan. Agar bizdan chin qalbdan muhabbat bo'lsa, harakat bo'lsa, Alloh tavfiqimizni yo'limizni ko'rsatadi. Vaqtimizni qanday o'tishni ham ko'rsatadi. Alloh o'zi baraka beradi vaqtlarimizga, ishlarimizga baraka beradi. Dunyoviy ishlarni qo'ldan kelgancha ozroq shunga moslashtiraylik. Qolgan 11 oy ishlaganlarimiz ham o'zi yetadi inshaalloh. Bu oyda ish tashlang degani emas bu. Iloji boricha, ya'ni hech iloji yo'q bo'lgan ishni qilamiz. Farzand boqish uchun, tirikchilik uchun harakatdamiz, lekin o'shanga yarasha bir iloji boricha ishlarni tartiblashtirish kerak. Uyquni vaqtini tartiblashtirish kerak. Yemoq ichmoqni oz ettirish kerak. Asosiy e'tibor iftorga, saharlikka, qorinni to'qlab olishga harakat bo'lsa, haligi umumiy maqsad bu yerda yo'qolib qoladi. Eslatganimiz kabi. Inshaalloh bu haqda o'zi suhbatlar ko'p, inshaalloh hammamiz ham har yerdan da'vatlarni, ma'ruzalar eshitib yuribmiz. Lekin asosiy meni bugun eslatmoqchi bo'lgan narsam Ramazonda iftor qilib og'iz ochib yuboradigan narsalardan saqlanaylik deganimiz. Bittasi hissiy, buni biz inshaalloh savol-javoblarda hammamiz bilgan narsalar.
En asosiyisi ma'naviy og'iz ochvorayotgan narsalardan ehtiyot bo'laylik. Bu narsa yolg'on gapirish, yolg'onga amal qilish, gunoh ishlar. Mana bu narsalarda biz e'tiborli bo'lmasak, ro'zamizdan foyda bo'lmay qoladi. Allohdan so'raymizki, Robbim ro'zalarimizni qabul qilsin, ibodatlarimizni qabul qilsin, o'zi tavfiq bersin, Alloh taolo o'zi gunohlarimizni mag'firat qilsin. Ilohim, mana shu ro'zalardan xuddiki onasidan tug'ilganday pok bo'lib chiqishda Alloh taolo hammamizga o'zi nasib qilgan bo'lsin. Allohumma amin.